Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, hurmatli aka-uka, opa-singillar, xorijda yashayotgan, vatanda yiroqda yashayotgan endi bu o'zbek xalqi uchun, muxlislar uchun albatta katta yo'qotish bo'ldi. Man shaxsan Olijon Asomovni salkam 30 yildan beri bilardim. Uzoq yillar birga aka-uka bo'lib ishlash, ustoz-shogird bo'lib ishlash, yonma-yon ijod qilish vaqtiga muyassar bo'lganman. Man bundan judayam boshim osmonda, shunday ustozim borligidan, shunday inson bilan birga yonma-yon turib ijod qilganimdan, nafaqat ijod, balki biz hayotda ham birga edik, hatto uylarimiz ham yonma-yon edi, oilaviy bordi keldi qilardik. Ana shunday bir inson bugun bag'rimizdan shunday bir bo'ronday kelib seldek ketdi. Nafaqat juda izlanuvchan odam edi, kitob o'qishni yaxshi ko'rardi, ijod qilishni yaxshi ko'rardi, bir joyda to'xtamaslik xarakteriga xos narsa edi. Dunyoga chiqsam, o'zbek millatini dunyoga tanitsam, yurt bayrog'ini shu baland ko'tarsam, qayerdansan deganda o'zbekmanman, o'zbekistondanman deyishni judayam yaxshi ko'radi. Amerika Qo'shma Shtatlari bormi, boshqa chet mamlakatlar bormi, Rossiya Federatsiyasi bilan hamma joyda shu man o'zbekman degan nomni baland ko'tarishni yaxshi ko'radi. Uni ijodida o'ziga xos bir boshqalarga o'xshamaydigan, shu chaqib chaqib oladigan shunaqa gaplari satira ostiga, yumor ostiga olinib, muammolarni hal qilishga qaratilganidi va aniq-aniq lo'nda-lo'nda qilib gapirardi. Biz shogirdlagan shunaqa jihatlari juda yoqardi uni. Juda oilaparvar, juda yurtparvar, xalqparvar inson edi. Shu jihatlarga tan berardi. Yaxshilik qilishga har doim shoshilardi. Hech kim birovdan yordamini ayamasdi. Kim bo'lishidan qat'iy nazar.